Assalomu alaykum. SAT matematika darslari davom etadi. Demak, math sectionimizda bugun darsimizda hozir lines, ya'ni chiziqlar haqida va ikkinchi qismimizda functions, funksiyalar haqida demak so'z olib boramiz. Juda ham bir muhim savol turi hisoblanadi. SAT imtihonida matematika qismida ko'proq uchraydi nisbatan boshqa savollarga nisbatan. Mana bu yerda hozir yozib qo'ygan narsalarim, birinchisi har qanaqa chizig'imizni formulasi sodda qilib yozganda mana shunaqa ko'rinishga ega bo'ladi. Bu yerda fx yana y bilan almashtirilishi mumkin. Ya'ni ikkalasi bitta narsa. mx plus b. M bu yerda slope, ya'ni slope qanaqa narsa? Rise taqsim run, ya'ni chizig'imizda, masalan, funksiyada chizig'imizni qancha o'sganligi taqsim demek x o'qi bo'ylab qancha demek o'nga siljiganligi. Mana shu narsani qiymatini hisoblagan vaqtda bo'linadi bir-biriga. B y intercept, ya'ni y 0, x 0 qiymatga ega bo'lgan vaqtida y'imizning qiymati bu degani chizig'ini, line'ni y o'qidan kesib o'tadigan qismi. Bu y intercept bo'lib hisoblanadi. Demak, slope topish, yana bir-bir eslatib ketaman. Rise taqsim run, mana bu rise, ya'ni y o'qi bo'yicha o'sish, run x o'qi bo'yicha o'nga siljish yoki chapga siljish bo'lishi mumkin. İkita nuqta uchun masalan topilayotgan bo'lsa, birinchi nuqtaning y'idan yo'q, ikkinchi nuqtaning y'idan birinchi nuqtaning y'iga ayriladi va birinchi nuqtaning x'i ham ikkinchi nuqtaning x'idan ayriladi. Xullas y2 minus y1, x2 minus x1. Mana shu narsa hisoblagan vaqtida agar bizda hozir javobimiz masalan z deb belgiladigan bo'lsak, z bu agar manfiy songa teng bo'ladigan bo'lsa, bizda slope negativ. Ya'ni pastga qarab o'sish bo'lyapti, masalan, chizig'imiz pastga qaragan. Mana shunaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin. Agar z 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa, tepaga qarab o'sish, faqat uni darajalari bor. 1 dan katta bo'lgan holati bor. 1 dan katta bo'lgan holati bor. Bunda ancha tezroq o'sadi. 1 dan kichkina bo'lgan vaqtda sekinroq o'sadi. Ya'ni masalan, 2 birlik tepaga ko'tarilgan vaqtda y, x, demak 3 birlik o'nga siljigan bo'ladigan bo'lsa, slope'imiz shunda 2 taqsim 3, ya'ni o'sha nisbatan sekinroq, ya'ni qiya bo'lmagan holatda tepaga qarab o'sadi. Lekin bu ham o'suvchi, demak chiziq, ya'ni liniya bo'lib hisoblanadi. Mana shunaqa bir qisqacha, demak, formulasi bor. Bunga doir yana bir nechta misollar ko'rib o'tish mumkin. Aytaylik, mana bu yerda A va B nuqtalarimiz bor. Mana shu nuqtani A B bilan belgilasak bo'ladi. Ya'ni x A ga teng, demak y B ga teng. Shunda A B dan katta degan qiymat hosil bo'lyapti. Agar birinchi nuqtalarimiz o'sha O nuqtadan o'tgan bo'lsa, ya'ni 0 0 nuqtadan o'tgan bo'lsa, bu yerda hozir ikkinchi nuqtangizda A B demak nuqtalar, ya'ni ko'rsatkichlarga ega. A imiz x, B imiz y, A B dan katta. Bu degani ko'proq round bo'lgan, rise'ga nisbatan. Ya'ni ko'proq o'nga siljigan, tepaga demak ko'tarilganga nisbatan. Bu degani B taqsim A bo'lgan vaqtida baribir 0 0 nuqta 0 lani ayirasiz, ta'sir qilmaydi. Shunda bu narsa tabiiyki 1 dan kichik, lekin musbat. 1 dan kichik chunki mahajdagi sonimiz suratdagi sonimizga nisbatan katta. Shu sababli 1 dan kichik bo'lgan qiymat hisoblanib bo'ladi. Masalan, mana bunga o'xshagan. Sizdan hozir mana bu yerda masalada so'ralayotgan variantlar berilgan bir qancha. -1/2 A variantimizda, B variantimizda 3/4. Shuningdek 1 va 3/2 variantlarimiz bor. Qaysi biri to'g'ri kelishi mumkin mana shu demak funksiyaga, mana shu liniyaga? A bin o'rniga qaysi sonlar mos kelishi mumkin yoki slope m qaysi biriga teng bo'lishi mumkin? Yuqorida aytganimizdek, 1 dan kichkina bo'lishi kerak, lekin musbat bo'lishi kerak. 1 ni o'zi bo'la olmaydi. 3/2 1 dan katta, -1/2 manfiy son. Hisobli 3/4 bizda eng maqbul variant. B imiz 3, A imiz 4. Ya'ni 3 birlik tepaga qarab siljigan, 4 birlik o'nga qarab siljigan. Ya'ni x qiymatimiz 4 birlikka oshgan. Mana shunaqa narsa bo'lyapti hozir. Aytaylik, mana bu funksiyamizda chiziq bor, ma'lum chiziq, 2 ta nuqtadan kesib o'tadi. X 7 va k va 7, shuningdek 3, k-4.
Bir yerde x'imiz k, y'imiz 7, x'imiz 3, y'imiz k minus 4. Mana shunaqa qiymat xos demak ega. Xo'p, bu yerda x bilan y demak k bilan 7 ga teng bo'lyapti. İkincisinde x'imiz 3k, y'imiz k minus 4 qiymatga teng bo'lyapti. Slope berilgan. Slope 3, ya'ni rise taqsim ran bizda hozir 3. Shu bo'yicha biz boyagi yuqorida berilgan formuladan foydalangan holatda to'g'ri javob topish kerak. Bula x2, y2, x1, y1, y1. Xo'p. Slope topayotgan vaqtimizda har doim y2imizdan k minus 4 dan y1imiz ayriladi 7. Pastda ham x2dan x1 ayriladi qiymat. Shunda teng 3. Buni mahajimizni ko'paytira olamiz. K minus 11 degan qiymat keladi. Shuningdek 9 minus 3K. Ma'lum qiymatlarni bir tarafga, noma'lum bir tarafga o'tkazganingizda 4K teng 20 degan qiymat hosil bo'ladi. Natijada K teng 5. Masalada K ning qiymatini topish so'ralganda, slope berilgan holatda, demak, variantingizda K teng 5 deb yozilgan, demak, variantingizda o'sha qabul qilasiz. Demak, yana bir masala berilgan, slope 1 taqsim 3ligi ma'lum va birinchi o'tayotgan nuqtasi 1-2. X'imiz 1, y'imiz -2 bo'lgan qiymat. Yana sizga variantlar berilgan, shu variantlar orasida yana qaysi nuqtadan o'tgan bo'lishi mumkin. Endi qo'yib ko'rish kerak, ya'ni masalan, y qiymatingizga 1, x qiymatingizga 3 qilib ko'rasiz. Bu narsa o'zi nima degani? Y qiymatimiz 1-1likka oshgan vaqtida x'imiz 3-1likka oshib ketaveradi. Ya'ni orasida positive correlation bor. Ya'ni bir o'ssa, ikkinchisi ham o'sadi degan narsamiz bor. O'sha sababdan buni ayirib ham ko'rish kerak, pastdagi qiymatdan topish uchun yoki qo'shib ham ko'rish kerak. Xo'p. Masalan, y bir-birlikka o'sgan vaqtda, ya'ni minus 1 bo'lgan vaqtda x'imiz 3-1likka o'sadi, 4. Y 0 ga tenglashgan vaqtda 3-1likka o'sadi, 7. Yoki 1 ga tenglashgan vaqtda 10 va hokazo. Bu yoqqa qarab minus 3 bo'lgan vaqtda bu ham minus 3. Minus 4 bo'lgan vaqtda minus 7. Minus 5 bo'lgan vaqtda minus 10. Mana shunaqa qiymatlardan bittasi bo'lishi mumkin. Endi variantlardan qidirib ko'ramiz. Variantlarimizda birida 4 minus 1 qiymat demak berilgan. Ya'ni hozir bu yerda sizda C variantingizda. Demak shu misolda javobi C. Mana shunaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin. Xullas, bu yerda muhim narsa slope bilan ishlashni bilishlik. Y intersept, x intersept ozgina rol o'ynaydi. Matematikadan ozgina xabari bo'lgan odam ham, o'sha funksiyani o'qigan inson y 0, x 0 qiymat qanday topish kerak, qanday qo'llaniladi degan savolga javob topa biladi. Albatta, y intersept bizga topish uchun x ga 0 berish kerak. X intersept topish uchun bu yerga 0 berib tutish kerak. Bu narsa uncha murakkablik tug'dirmasa kerak. Xo'p, sizga misolda berilish bo'yicha ax plus 3y teng 15. Mana shunaqa qiymatimiz, demak, tenglamamiz bor. Bu yerda x 0, ya'ni x intersept, demak, y intersept'ga nisbatan 2 barobar ko'p degan narsa. Bu narsani oddiy tenglama holatiga keltirib olish maqsadga muvofiq 3y teng masalan 15 minus ax yoki y teng 5 minus a taqsim 3x deb yozsak ham bo'ladi. Y'ni o'sha oldidagi sonimizni koeffitsiyentini 1 ga tenglashtirish uchun. Bu narsani mana bunaqa qilib yozadigan bo'lsak to'liq ko'rinadi. Y intersept bizda 5 slope a taqsim 3 minusda. Demak, pastga qarab ketadigan o'sha liniya chiziq. Demak, y interseptimiz 5 ga tengligi ma'lum bo'ldi va bundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, x intersept 10 ga teng bo'ladi, chunki boshida aytgandik, bizda y 0 ga nisbatan x 0 2 barobar ortiq. Shunda a ning qiymatini topish uchun y ga 0 beramiz. O'shanda x intersept hosil bo'ladi. X intersept biz bilamiz, nechiga teng? 10 ga teng. Mana shu narsani yechishni o'zi yetarli bo'ladi sizga. 10a taqsim 3 5 teng 0. Xo'p, mana shunaqa ko'rinishga keldi.
yozib olgan vaqtimizda 5 ni bu yoqqa o'tkazamiz, minus 5 qilib. Ko'paytirishga o'tkazadigan bo'lsak, aynan minusi bilan birgalikda 10a teng bizda 15 ga teng bo'ladi. Shunda a teng 1.5. Masalada so'ralgan bo'yicha a ning qiymati 1.5 ga teng ekan. Hozirgina buni topib oldik. Yana bitta sizga qiziqarli misol berilgan. Bu yerda ikkita nuqtadan o'tadi. Chizig'imiz birinchi nuqtamiz -2,3 qiymatiga ega, ikkinchi nuqtamizda 3,13 qiymatimiz bor va shu yerda intersept nechiga teng? Ya'ni bu degani b nechiga teng? O'sha boshlang'ich formuladagi b aynan o'sha intersept hisoblanadi. Buning uchun birinchi qiladigan ishimiz slope. Slope'imizni topish kerak. Shunda x'imiz 0 ga teng bo'lgan vaqtida y nechiga tenglashishini topish maqsadida bizga baribir slope kerak bo'ladi. Shu ikkita chiziqni o'zidan topa olmaymiz. Bizda y2, x2, y1, x1. 13 dan 3 ni ayirib 3 dan minus 2 ni ayirsak 2 ga tenglashadi. 10 taqsim 5. Shunda demak slope'imiz 2, bu degani y'imiz 2 birlik agar tepaga qarab o'ssa, x'imiz 1 birlik o'ng demak o'ng tarafga qarab siljaydi degani. Bu yerda hozir sizga berilgan y qiymat, bu yerda x'imiz 0 ga tenglashishi uchun 3 marta chapga siljish kerak. 3 marta chapga siljigan vaqtda y'imiz ham 6 marta 2 barobar ko'p. Pastga tushadi. Chunki bu chapga qarab ketyapti, ya'ni minusga qarab ketyapti. O'shanda 6 marta pastga ketadi, teng 7. Ya'ni 0.7 qiymat hosil bo'ladi. 0.7 aynan o'sha y7 ga teng bo'lgan nuqtada chizig'imiz y o'qimizni kesib o'tadi, ya'ni ordinatalar o'qini kesib o'tadi mana shu nuqtada. Xulosa mana shunaqa bir-biridan qiziqarli misollarga boy bo'lgan mavzu hisoblanadi. Bu mavzu muhim, ayniqsa slope nimaligini yaxshi tushunish, y demak intersept yoki x intersept topish o'shalarni farqini o'zaro tushunish sizga keyinchalik SAT imtihoni matematika sectionida, math sectionida katta yordam berishi mumkin. Hisobli bu mavzularga jiddiyroq qaragan holatda praktika ham qilib qo'yishingizni maslahat bergan bo'lardim. Mana shu tarzda bu hozir darsimizni birinchi qismi, ya'ni birinchi mavzusi yakunlanyapti. Endi funksiyalardan juda ko'p matematikadan xabar bor. Ko'pincha mana buni o'rnida y ishlatiladi oddiy matematikada, lekin SAT imtihonida ko'pincha fx, ya'ni x to'g'riga har qanaqa son bo'lishi mumkin, mana bu yerga qo'yilgan son bu yoqda ham ishlatiladi. Masalan, f agar qavsida 2 bo'ladigan bo'lsa, 2 ning kvadrati plus 1. Mana shunaqa tarzda funksiyani, ya'ni tenglamani biz ochamiz. Bu yerdan uncha murakkab narsa yo'q. Sizga masala shartida berilgan. Agar tenglamalarimiz mana shunaqa ko'rishga keladigan bo'lsa, f0 plus f1 plus f2 plus f3. Mana shu narsaning qiymatini top degan savol bo'lishi mumkin. Buning uchun 0 ni, 1 ni, 2 ni, 3 ni bittalab x o'rniga qo'yib ko'rish kerak. Shunda o'sha mana bu qiymatimni topish uchun. Qo'ygan vaqtimizda birinchi 0 plus 1, keyin 1 plus 1, keyin 4 plus 1, keyin 9 plus 1 degan qiymatlar hosil bo'lyapti. 1, 2, 5, 10. Umumiy hammasini demak qo'shib chiqqanizda 18. Demak, mana shu misolimiz javobi 18 bo'ladi. Qavsidagi son muhim. Agar sizga demak umumiy bir tenglama berilgan bo'lsa, shuning o'rniga x o'rniga qavsidagi sonimizni qo'yib ko'rish mumkin. Har qanaqa son bo'lishi mumkin qavs ichida. Yana bitta qiziqarli misol berilgan sizga. fx teng 4 x kvadrat minus 10 x plus 25. Demak, masala shartiga ko'ra mana shu tenglamamizda yechimi bo'lmasligi kerak. Yechim bo'lmasligi uchun shu 0 ga bo'lmaydigan, ya'ni 0 ga bo'lish mumkin emas degan qoidadan foydalangan holatda makhrajdagi tenglamamizni biz qiymatini, javobini, yechimini 0 ga tenglashtirishimiz kerak. Shunda javob o'z-o'zidan kelib chiqadi. Ya'ni to'g'rirog'i demak, tenglamamiz yechimga ega bo'lmay qoladi. Bizdan so'ralayotgan narsa x ning qiymatini topish. X qanaqa qiymatga ega bo'lganda tenglamamiz yechimga ega emas. Xo'p,
Bu narsani ko'paytiruvchilarga ajratib olishimiz mumkin. Bu narsani o'zini ko'paytiruvchilarga ajratib olishimiz mumkin. X minus 5 ning kvadrati. Mana shu narsa yuqoridagi narsani beradi. Agar ishonmasangiz, solo ko'rishingiz mumkin. Xullas, buni o'zi 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bizga shuni o'zi yetarli. 0 ga teng bo'lishi uchun albatta x imiz o'rniga 5 bo'lish kerak. 5 minus 5, 0 ning kvadrati baribir 0. Xullas, mana shu yuqorida berilgan tenglamamiz yechimga ega bo'lmagan holatga kelishi uchun maxrajdagi tenglamada x imiz o'rniga 5 qo'yishimiz o'zi kifoya. Ikkita tenglamani, ikkita funksiyani bir-biri bilan bog'lab sizdan so'rashim mumkin. Fx yoki gx mana shu ikkalasidan foydalangan holatda oxirida ma'lumot narsani so'raydi, yechimini qanday kelib chiqadi degan. Bu narsani topish uchun endi bu demak bir qarashda murakkab tuyulishi mumkin, lekin qadam-qadam yechilsa unchalik katta muammo tug'diradigan narsa emas. Birinchi f ga e'tibor qaratmaymiz. Mana bu g qavsida ikki qismiga e'tibor qaratamiz. Demak x o'rniga birinchi mana bu yerda g uchun 2 qo'yib ishlab ko'rish kerak. G 2 nechiga teng? Birinchi navbatda shuni aniqlash kerak. Keyinchalik f ga nisbatan ishlasak bo'ladi. Xo'p. G 2 imizning qiymati 2 plus 3, ya'ni 5 ga teng. Endi bu narsani f 5 deb yozib olsak bo'ladi. F 5. Sizga berilishi bo'yicha f x minus 1 bo'lgan vaqtida 6 x ga teng ekan. X minus 1 bo'lgan vaqtida 5 6 minus 1 ga teng, ya'ni bu yerda hozir x o'rnida 6 bo'lib qolyapti. Ya'ni f 6 minus 1 deb yozib olamiz, iloji yo'q. Teng 36. Ya'ni 6 kara x, ya'ni 6 kara 6. Bu degani umumiy mana shu katta ikki bosqichli funksiyadan ishlab chiqqan vaqtimizda bir-biriga qo'yib, oxirida qiymat 36 ga teng bo'lib qolyapti. Variantizda mana shu javob bo'ladi va shu javobni belgilagan holatda to'g'ri javobni topishingiz mumkin. Bu degani g'ayta bir 10 ayrim holatlarda 20 ball bo'lishi ham mumkin. Aksariyat holatlarda 10 ball beradi. Yanada bir murakkabroq misolimiz bor. Fx imiz teng x plus 1 ga teng, gx imiz x taqsim 2 ga teng. Mana bunaqa ko'rinishdagi sizga funksiya berilyapti, ya'ni funksiya ichida funksiya va butun boshli mana shu bu yerda 3ta funksiyani bir-birining ichiga qo'yilgan vaqtida oxirida chiqayotgan qiymatimiz 10 ga teng. K'ning qiymatini topish kerak, K'ning qiymatini hisoblash kerak. Birinchi o'rinda mana bu narsa nechiga tengligini topish kerak. Bu uchun f qavsiga nechi qo'ygan vaqtimizda 10 chiqadi. Mana shu narsani aniqlab olish kerak. Sizga mana bu yerda berilgan 10 chiqishi uchun, mana bu qiymatimiz 10 chiqishi uchun, demak x imiz o'rniga 9 bo'lish kerak. Demak mana bu yerdan 9. Ya'ni butun boshli mana shu ichkaridagi qiymatimiz o'zi 9 ga teng. G f k teng mana bu 9. Demak 9 ga teng. Endi ichki qismini hisoblaymiz. Biz chunki bizga g ni o'zi ham berilgan. G qiymatimiz x imiz o'rinda qanaqa son bo'ladi, demak bo'lsa x taqsim 2 9 ga tenglashadi. X teng 18 degani hisoblab topishingiz mumkin. Demak mana bu ichki qism 18 ga teng. F qavshida k teng 18. K teng nechi? Yana shu f bo'yicha ishlaymiz. X plus 1 imiz 18 ga teng bo'lishi uchun x qanaqa qiymatga ega bo'lishi kerak? X albatta 17 ga teng bo'lishi kerak. Mana bu yerda so'roq o'rniga 17 deb yozib qo'yamiz. Demak k ning boshlang'ich qiymati aslida o'zi 17 bo'lgan. Keyinchalik funksiya ichida funksiya, funksiya ichida funksiya bo'lib demak kichraygandan so'ng, demak yaxlit bir kattaroq funksiya bo'lgandan keyin uning qiymati 10 ga teng bo'lib qolgan. Demak o'sha bosqichma-bosqich 3 marta buni ochib chiqqandan keyin k imizning qiymati oxir oqibatda 17 ga teng ekanligini bilib oldik. Bunaqa turdagi savollar ham anchagina ko'p uchraydi. Demak SAT math sectionda ham kalkulyatorsiz, ham kalkulyator ruxsat berilgan qismida ko'p uchraydi. Shuning uchun bu savol turiga ham yaxshilab e'tibor berishingizni demak iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Savol murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu mavzuga doir qanaqadir tushunarsiz joylar bo'ladigan bo'lsa, guruh orqali men o'zimga ham murojaat qilishingiz mumkin. Xayr-salomat bo'ling. O'qishdan hech qachon charchamang. SAT imtihoniga tayyorlanishda sizga omad.